Ey Allohim, men qo'limdan kelganini qildim. Endi qalb sani qo'lingda ekanda nima qilay? Bu bolamni o'zgartira olmadim. Qalblar sani qo'lingda. Sandan so'rayman, bolamga hidoyat bergin, tavfiq bergin. Sani yo'lingda yurishini, qiyomat kuni bu bilan birga jannatda ko'rishishni orzu qilaman. Men qiynalib qolaman, o'zim jannatda-yu bolam jahannamga tushib ketib qolsa. San rahimlidan rahimlisan. San bandangni xafa qilmaysan. San bandangni xijolat qildirib qo'ymaysan. San bandangning duosini ijobat qilasan, chunki Qur'onda aytgansan, duoingizni ijobat qilaman deb. Men senga duo qilaman, o'g'limni senga topshirdim. Hidoyat ber, tavfiq ber, rushd ber, shunday bir yaxshi inson bo'lsinki, uni jannatda ham ko'ray. Allohu akbar. Ulamolar aytadi, Ali ibn Fuzayl Fuzayl ibn Iyozdan 10 barobar yaxshi bo'lib ketdi deyishadi. Fuzayl ibn Iyozni Abdulloh ibn Muborak ta'rif etdi. Endi Ali ibn Fuzaylni, Fuzayl ibn Iyozni o'g'lini butun olamga ta'rif etib, Fuzayl ibn Iyozdan ham o'g'li o'tib ketib qoldi ilmda ham, taqvoda ham, fiqhda ham deyishdi. Nima? Bu joyda nima? Otani duosi ketdi. Otani ixloschalik hech kim ixlos qilmaydi, manaman degani ham. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Chunki bizni farzandimizga o'zimizchalik hech kim qayg'urmaydi.